Mana shifr yuklash jarayoni. Bitta hozir mazkur ishga nechta yuklanadi? 20 bittagacha ko'tariladi. Shunda ramalar qiyshaymasdan, xotirjam sinmasdan yetib borishlikda javobi beriladi. Assalomlar. Ko'rtirganlaringiz mana hozirdan assalom yo'llab yuborishdi. Mana men ham yo'llayman. Barcha-barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor us kanalida men Islom Sardor. Juda ham ko'pchilik mana so'ragandi, narx-navosini, qurilish materiallarini hozir podrobni sizlarga ko'rsatib, kutamiz Misha. Mana shu telefon nomerlarini shunda qoldiramiz, bemalol qo'ng'iroq qilib. Xo'p, o'zingiz ham kelishingiz mumkin. O'tgan galgisida mana yerda bunday navbat bor edi. O'sha men video chiqargandan keyin shuni buzdirib tashlashdi to'g'risi. O'shandan keyin ko'zlariga yomon ko'rinib ketdi shekilli buzdirib tashlashdi. Ha, odam buyruq keldi-da, olib tashladim. Buzdirib tashlashgandan keyin yo'q, albatta hazir. Endi hozir yangicha yo'nalishda ichkarida yana har xil narxlar o'zgardi. Bir oy bo'ldi unga chiqarganimizga. Va endi sizlarga yangi narxni ko'rsatamiz. Videoni boshlashdan avval albatta like bosib o'tmang, kanalimizga mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Hozir tashqaridan chiroyli ko'rsataman, adresni to'g'ri aytib boraman videoning davomida. Qani oxirigacha ko'ringlar, sizlarga kerakli ma'lumotlar shu yerda. Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga odam tashish xizmatlarini Vladimir, Moskva, Krasnodar, Novosibirsk va Sankt-Peterburg oblastlaridan O'zbekistonga odam va pochta olib ketish va olib kelishni yo'lga qo'yilganligini e'lon qilamiz. Murojaat uchun ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Mana bu joyimiz Jamashuy markazining avtovokzali asli. Bu yer mana avtovokzal. Xo'p, bugungi har kunlik bozor bo'ladigan joy. Hamma joyda ham shunday bo'lsa kerak. Xo'p, tomonda ham qurilish materiallari bor. Chicha qimmatroq bu. Alaga qilmaysizlar. Ishonmasalaring, rezinstasini shunday solishtirib ko'rishlaringiz mumkin. Kanaldan o'tgandan keyin Gurtepa ilish tomonidan kelganda, ana shundan shunday tushib kelinadi. Xo'p, demak, joyimiz mana shunday, mana shu joydan iborat. Endi bu joyda haliga reklama qilsak, o'zimiznikilar bo'lsin. Narx-navoni bilasizlar sizlar. Eng foydalisi shu. Birinchi o'rinda narx-navoni bilasizlar, ikkinchi o'rinda kimdirgadir, misol uchun Mingbuloq tumanidan bo'lsa, mana narx-navonlar bilib olasizlar. Demak, hozir bu yerda sekin sizlarga podrobni ko'rsatib borishda davom etamiz. Sanjarbek bo'pti uka. Tinch bo'ling. Xo'p, bu joy oldin mana shu joy navbat bo'lgan. Mana hozir mana shunda qurilishlar qilishib chiroyli qilib qo'yishdi. Demak, hozir sizlarga narx-navolar ko'rsatamiz. Videoligimizni oxirigacha ko'rsangiz, o'zingiz mana shunday narsalarni narx-navolarini guvohi bo'lasiz. Bu yerda do'kon, mana shunday sizga nima kerak bo'lsa bor. Hozir hammasini atrofni ko'rsatib boraman. Xo'p, qadrli do'stlar, hozir bu yerda biz asosan sizlar uchun qurilish materiallarida ketadigan jihozlarda va uning uchun ishlatiladigan anjomlar narx-navolarini sizlarga ko'rsatamiz. Hozir asosiy kraska, aboylar, xaxmano, vodomisyon, shu narsalarni narxini domlani yoqi o'tiribdilar yillar hollari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom, tushingsiz? Gap yo. Xo'p, birinchi o'rinda kraska. Mayli, davay kraskani qilamiz va undan so'ng yog'och, shifr, hammasini. Kraska mana bu yer kraskalar 115. Toza kraska. Aha. 60 mingdan. 3 kilolik bular standart, mana bu yerda lak, xo'p, kraska mana hammasidan bor. Hayat 115 bu ham. PF. Aha. 65 ming so'm. 3 kilolik esa 65 ming so'm. 45 ming so'm. Sezar 45 ming so'm. Senator ko'p kraska 50 ming. Senator ko'p kraska. Qancha? 50 ming so'm. 50 ming so'm. Bu yerda hozir o'rtacha qancha bo'lyapti kraskalar narxi? Qanchadan qanchagacha? 75 minggacha. 40 mingdan 75 ming so'mgacha bor kraskalar. Demak, endi kraskasi bor, zo'r kraska 55 ming. 55 ming so'mdan. Demak, bu yerda hozir siz tabingizga qarab turib, 45 ming so'm. Aha. Haliga birinchi sloy, ikkinchi sloyga, birinchi sloyga o'rzorani sursa bo'laveradi, a? Ikkinchi sloyga, keyin chiroyli tozasini surilsa, o'sha 75 minglik cho'tka chiqadi. Sababi cho'tkalar, xo'p, bu yerda komplekt nimaiki bo'lsa, misol uchun qurilish uchun mana hammasidan bor. Bu kattasi qancha, kichinasi qancha? Bitta 9 ming, bular 3 ming, bular qo'l cho'tkalar 5 ming. Aha. Mana 9 ming, 3 ming, 5 ming, mana shunaqangi narxlar. 5 ming so'mdan. Demak, xo'p, shpatillar. Bu yerda mana hozir shpatillarni har xilidan bor, mana katta, kichik, hammasidan bor. Yo, olish shart emas, qo'yaver. Xo'p, demak, mana, xo'p, narx-navolar. Bunisi 5 ming so'm, buni kichi? 8 ming. 8 ming so'm, chekattaroq ekan-a? Kichkinalari 3 ming. Kichkinalari 3 ming. Mana shunda, xo'p, endi sekin narx-navolarni bu yerda sizlarga yana bitta yangilik. Mana shu
Hozir nima deylardi bu? Traversing. Ha? Traversing. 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 Hozirgi kunda juda ham, xo'p, hitovoy moda shaklida bo'lyapti mana shu shaklda. Xo'p, bu yerda mana uylaringizni mana shu shaklda qilishingiz mumkin. Agar siz xohlasangiz, endi bunday uyga to'g'ri ko'p pul ketadi, lekin tashqaridan mana ko'rsatma shunday tarzda uylarni bezash imkoniyati bor. Ranglari mana bu yerda bor, hozir 6tadan 24 xil rangi bor ekan. Demak, chiziqlari boshqasini o'zingiz tanlaysiz. Hozir buni kvadrat metrgami yoki paqirgami? Paqir tayyor bo'ladimi sonda bular? Aha, qancha bo'lyapti ular? 110 ming. 110 ming so'mdan. Endi bu yerda vodomisyonda bu ranglisi ekan, ha? Rangli bular. Aha, ranglilari qanchadan? Bu sariq. Eng hitovi yo'lda bo'yida yashaydiganlar sariq rangga bo'yaydi. Ha, qolgan yo'lda bo'yida sentrda yashamaydiganlar chekkaroqda. Endi demoqchiman, katta ko'chada yashaydiganlar hammasi sariqqa bo'yaydi. Chunki yo'lda bo'yi kottejlar hammasi sariq, eng hitovi prodajda, to'g'rimi? Ya, mana bardovi, misol uchun bizning uyni oldi, bardovi bizning uyi. Chunki можно katta yo'lda bo'yida yashamaymiz. Mana xohlagan ranglaringiz bor. Bular hozir necha kilolik bular? 18 kilo. 18 kilolik, ha? Qancha bular narxi? 110 ming so'mdan. 110 ming so'mdan 18 kiloliksa. Xo'p, bu yoqda mana ko'ksaroy, boshqalardan bor ekan. Bular qanchadan? Kilolab? Nima yo'q. 15 kilodan bor. Qaramay, 10 kilolar bor, moyishchilar, 35 ming. Moyishchilarda farqini aytib o'tib ketaman, shu yuvishda. Men o'zimni uyim moyishchida bo'lgan, sababi mana 4 yil 5 yildan beri biror marta halvada emission ishlatilgan yo'q. Sababi, hop, uni ustiga ozgina suvni sachib turib, shunday bitta gubkada artasida yana bir marta suv sachib yorsangiz, changu, hamma narsa, shu o'rgamchak isi, boshqa hamma narsani olib tashlaydi. Milano, moyishchi. Bu qancha? 35 ming so'm. Nech kilolik? 10 kilolik. Xo'p, fasadni moyishchi bor, tashqari. Fasadni. Aha. 10 kilolik fasadni moyishchi. Suv sepsangiz bo'ladi. 40 ming so'm. 40 ming so'm. Demak, mana vodomisyon 10 kilolarini, xo'p, narxim. Bu yerda mana kichkinalari ham bor. Narxlarini ko'rsatib o'taman sizlarga. Endi kimga ko'proq, ozroq, mana kilogrammiga qarab turib narxni oladi. Xo'p, mana devorga yopishgan setkalar bor. Devorga yopishtirish uchun 5 metr. 5 metr, 6 ming so'm donasi. Latok burchaklari. Latok burchaklar. I, latoklarni ham bir aytib o'tib ketamiz, metrini qanchadan bo'lyapti? Tushadiganlarigacha. Aha. 10 ming, 5 ming. Bu 10 ming burchak. Aha, u 5 ming so'm. Ha, shuni tunaka anaqalari metri qancha bo'lyapti? Yo, sizlarda yo'q-a undan-a? Bor. Latok mana, hop, uzun metri 8 ming so'mdan. 8 ming so'mdan mana bu yerda hozir har xil turlardan bor. Tunaka shipper, cherpitsa qiladigan. Aha. 30 ming so'm. Hozir mana shu turishiga. 2 1ga 2. Demak, xo'p, bu yerda hozir turnikadan o'tdik. Endi sekin turbalarning narxiga kelamiz. Turbalar mana 50 5 ming metr. Bu haligimi? Santexnika. Santexnik. Santexnika. Nechiligi bu? 50 lik. Bu 50 lik, buchi 100 lik. 9 ming, 5 ming. 9 ming, 5 ming metriga. Ha, metriga. Endi bu uni sinormaydiganidan. Ariqqa yoki baliq ko'lga nima xohlasangiz, o'zingizga ishlatasiz. Lekin anchagina mustahkam, misol uchun mashina boshini ko'mganingizdan keyin mashina boshini o'tadigan bo'lsa ham, bu 100 lik-a? Qancha u metri? Yo, donasiga. Metri 13 ming. Metri 13 ming. Ana 200 mi? 250 bular, balkonga ishlatadiganlarga 40 mingdan metri. Metri 40 ming so'm. Ichi ko'k toza bo'ladi bu, ichi ko'k. Aha, mana ichi ko'k. Tozasidan baliq ko'li uchun asosan ishlaydi. Mana bu 200 lik shiklar. 200 lik bular, 35 ming. 35 ming. Bu 18 mingdan. Bu qanchalik? 18 ming, 150 lik. 150 lik. 18 ming so'm. Buni ichi ko'k emas lekin. Xo'p, demak, endi yana nimalarni ko'rsatsak bo'ladi? Poltlar. Chaspak. Chaspak. Chaspaklar turlaridan bor. Xo'p, bu yerda mana. Bu chaspaklar ham bor, yachaydi. Ha, mana ko'rib turganingizda har xil ranglaridan bor. Pol uchun Versace, o'tgan safar ham ko'rsatdik, bunda Versace'lar hozirgi kunda aytib o'tganimda juda hitovoy, juda chiroyli turadi Versace'lar. Shuning uchun ko'proq mana bu yerda Versace anaqasi chiroyli turadi-da, fasaddan turganda. Elita ham bor, elita ham parda zakonda o'tiradi mana pardaga. Bu qancha bo'ladi metri? 3200 so'mdan. 3200 so'mdan. Demak, hozir bulak o'rtacha qanchadan qanchagacha bo'lyapti? 2.5 mingdan 4 ming so'mgacha mana chaspaklar bor. Tanlab olaverasiz, endi naqshi borcha qimmatroq. Chaspaklar bor. Bularchi? 4 mingdan metr. Bular 4 ming so'mdan. Mana
Endi hozir tashqariga semin narxlari. Xo'p, bitta narsani aytib ketay. Mana suv uchun ishlatiladigan bachoklar litrlari bilan shunday aytvar. Hozir 20 litrli. Aha, 20 litrli. 20 ming so'm. Xo'p. Mana 100 litrli 65 ming so'm. 100 litrli 65 ming so'm. 80 litrli 55 ming so'm. 80 litrli 55 ming so'm. 50 litrli 45 ming so'm. 50 litrli 45 ming so'm. Demak, sekin. Hamma narsa bor. Gap yo'q. Mana poka bo'lar? Pok. Pok. O, pokda yaxshiligi, shunda tepaga qoq alay qilib turib, yopishtirib turib, shu bilan naqsh turaveradi. Devorda burchagi temir burchaklar bor. 2000 burchakka qo'ysangiz, devor tushib ketmaydi. Aha. Gap yo'q. Xo'p. Kompost bekitadiganlar bankalar. Bankalar hamma yo'q bor. Xo'p, bu yerda mana shotkalar narxini aytvoring-ku endi. Mana valiklar bor, toza valiklar bor, 10 mingdan. 10 ming so'mdan. 8 ming so'm. Kichkinalari 8 ming so'mdan. Ma'moqqina. Buni yuvib-yuvib, odamingizdan ishlatsangiz, ishlatishingiz mumkin, yanagi yilga boshqaga remont qilsangiz, bemalol foydalanish imkoniyatlari bor. Demak, mixlar narxi 150, 120, 190, 80 liklar standart narxda hozir. Bular qancha? 7,5 ming so'mdan. Xohlang, bunisidan oling endi shipperga va strapper boshqaga qo'qqani. Narxi 7,5 ming so'm. Maydalari qancha dedi? Maydalari 13 ming. Nechidan nechigacha? 25-30 13 ming. 25-30 13 ming. Qaralarga 10 ming, ayiq 7,5 ming. Mana ular, mana 13 ming so'm, ha? Maydalar, ziramixlar deyiladi. Mana 40 dan boshlab 70 gacha 7,5 ming so'm. Shunaqa? Pravilalar bor, 2 metrli, 45 ming so'm. Bu nima bu? Pravilalar bo'lsa. Ha, pravila. Ha. Demak, perchatka, pravila, hamma narsa bor. Qisqasi kelasiz, shu yerda ishingiz bitadi. O, kollerda narxini aytib qo'yaylik. Koller 4,5 ming so'mdan kollerlar. Yoqqan rangini va tanlayverasiz. Xohlasangiz 17, xohlasangiz 9, 32, 25. Xohlagan rangingizdan chiqarib olishingiz mumkin. Xo'p, samarezni aytib o'tib ketaylik. Samarezni 16 ming, razmeridan qat'i nazar. 16 ming so'mdan. Bu dapa. Xo'p, dapa. Nechinchi bo'ladi bu? 170-ga 275. Qancha? 40 ming so'm. Xo'p, buchi. Yipsakardan tashqariniki 30 ming so'm. Tashqariniki 30 ming so'm. Ichkariniki qanday? Ichkariniki 26 ming so'm. Demak, to'g'ata qurmoqchi bo'lganlar uchun maxsus. Buni endi xohlagan joyingizga ishlatishingiz mumkin, lekin juda ham ko'pchilik, masalan, qush uchun maxsus to'q, boshqa uchun ishlatiladi. Bular qanchadan? Bular 9 ming, 9 ming, aha. 120 liga? 11 ming so'm. 13 ming so'm. 1,5 metrlisi 13 ming so'm. Gap yo'q. Semin qaydaki? Semin Andijon Axtachi. Andijon Axtachi. Qancha buni? Buni 620. 620 so'm. Ichkariga kiring, navalni ko'rasiz. Navalni? Ha. Voy, issiq bo'lsa, vaqti issiqlik ketmaydimi? Xo'p, bu yerda mana o'zicha qorong'i ekanda. Gap yo'q, mana mana shu yerda yangisi kelib tushibdi. Xo'p, shifrlar narxi qayerdaki? Qovasoy chek. Qovasoy chek. 31 ming so'm. 31 ming so'mdan. Qovasoy chek. Mana 31 ming so'mdan ekan. Eng zo'ri, xo'p, yozda issiqda o'tkazib yormaydi. Turnikadan ko'ra eng afzalliroq menimcha shu narsa. Haligi yongin boshqa bo'lganda xotirjam, ko'ngil to'q bo'ladi. Ha, mana bu qovasoy chek deb yozib qo'yilibdi, teskari yozilgan ekan. Men sizlarga iloj bo'lsa ko'rsatishga harakat qildim. Demak, hozir ichkarida taxta-paxtalar ko'rsatamiz endi. Mana endi haqiqisiga qurilish uchun taxtalarning narxini sizlarga taqdim etamiz. Demak, strapl lagerga qo'qadiganlar. Lagerga qo'qadiganlar, strapl. Nechiga nechchi? 10ga 4. 10ga 4. Razm bo'yicha anaqasi. 4 metrli. Qancha? 27 ming so'm. Gap yo'q. Xo'p. Taxtalar bor, 11ga 2. 11ga 2. 22 ming so'm. 22 ming so'm. Nech metr bular? 4 metrli. 4 metrli. Standart hozirgi kunda 4 metr ekanda bular, ha? Xo'p, 6 metrli bo'lsa 6 metrli deb aytib o'tib ketamiz. 45 ming so'm. 4g'to rayka bor, shipperdiki 3200 so'm. Aha, shipperdiki 3200 so'm. 3200 so'm. Mana, shipperdiki 3200 so'm. Patoloy rayka 1,5 ming so'm. 1,5 ming so'm. Metri. Metriga 1,5 ming so'm. Demak, hozir yana 10 ga 5 qalin strapl bor. Qalin strapl. 2 ming so'm bo'ladi.
4 metrlar bular. Qalinligi zakonni. Qalinligi zakonni mana egilish boshqa bo'lmaydi. Bemalol. Na qancha? 32 mingmi? 32 ming. 32 ming. Taxta onlik to'ppuroq. 17 ming so'm. Qonlik taxta 10 ga 2. 4 metrli. Qancha bu? 17 ming so'm. 17 ming so'm. Qopquroq ekan. 12 ga 5 strapper bu. 12 ga 5 strapper. 4 metrli 12 ga 5 strapper 40 ming so'm. Gap yo'q. Bu taxtalar 20 lik bu. Pol taxtalar ha bular ha? Nechiga nechilik? 20 ga? 20 ga 2.5. 20 ga 2.5. 4 metrli qancha narx? 38000. 38000 so'm. 8 ga 2 pol taxtalar bor, 16000. 8 ga 2. 16000 so'm. Cherepitsantayga ishlatish uchun ko'proq 15 liklar bor ana, 26000 so'm. 26000 so'm. Bu ham 4 metrli. Demak, bu yerda hozir odatiy, hozir 4 metrli. Gipsokartondik, ha bu? Ha, 2 1800 so'm ham. 3.5 ga 2. 1800 so'm metri. Gipsokarton uchun maxsus. 4 2lar, bular 2000 dan metri. 4 ga 2lar, bular 2000 so'mdan ekan. 3.5 DVP qo'qadiganlar. DVP qo'qadiganlar uchun ha bular? Ha, bular 2000 so'm. 2000 so'm metri. Xo'p. Armaturalar. Bular qancha armatura? 12 ligi 3.5 so'm. Aha. 14 ligi 5000 so'm. 14 ligi 5000 so'm. Xo'p. Endi bular ko'rsatamiz. 26 ming. 6 metrli? Ha, 6 metrli. Qalinligi 2.5. 2.5 ga nechi bu? 9. 9. 2.5 ga 9. 26 ming so'm. 26 ming. Demak, endi hozir mana nima deylardi? Brus. Chi qiyin, g'alati nomi. Brus. Bu 10 ga 130 ming. Donasi? 130 ming so'm. Nechi metr bu? 6 metrli. 6 metrli. Bu 15 ga 15 ga 10. 15 ga 160 ming so'm. 15 ga 10. 10. 160 ming so'm. 130 ming, 160 ming. 160 ming. Disp. Bu razmer nechiga nechi buniki? Bo'yiga 3.5. Aha. Bo'yiga 3.5, eniga 1.70. Bo'yiga 3.5, eniga 1.70. Narxi? 230 ming so'm. 230 ming so'm. Bu aytilgan narxlar hammasi tushib beriladi sizlar uchun. Albaster. Bu nima o'yda haligi? Arzik. 3.5. Qopi 3.5 ming so'm. Taxminan 10 kilo chiqib qoladi? 25. 25 kilo chiqadi. 3.5. Manacha albaster. 11 ming qo'qondiki. Qopi 11 ming, yaypandiki ekan qo'qondiki. Nech kilo chiqadi ular ham? 40 kilo. Qora qog'ozlar. Kattasi bor, kichkinasi bor. Bular qanchadan? Bu toshlisi bu 25 ming, nari saqichlar 35 ming, bu undan ko'proq 45 ming, saqich ko'proq. Mana saqich ko'proq 45 ming. Nechi metr chiqadi? 10 metrli. 10 metrli. Bular ham 10 metrli. 10 metrli. Bu toshi bor. Ha, toshi bor 25. 25 ming. Narigisichi? 35 ming. 35 ming so'm. Qora qog'oz poydevori sal mana eniga kichikroqlar. 8 metrlisi kichkinasidan. Bu qancha narx? 8 ming so'm. 8 ming so'm. 1 metr eniga. Ha, eniga 1.5 metrlisidan. Mana endi nari xohlasangiz narigini kesib olishingiz ham mumkin, xohlasangiz mana shunda tayyordan olishingiz mumkin. Bular shpaklyovka. Shpaklyovka, ko'k saroy. 15 ming so'm. Kilasi? 20 kilo. 20 kilolik. Qancha? 15 ming so'm. Kafelkilar bor. Kafelkilar. 17 ming so'm. 20 kilo ular ham. Bular satin gips kitsa. Satin gips. Xo'p. 13 ming so'm. Bu ham 20 kilo. Xo'p, bu chi mana nima? Qirg'iziston sementidan. Qancha bu? 700 so'm kilosi. 700 so'm kilosi. Bittasida qancha nechi kilo? 50 kilo. Xo'p, so'ra. Xo'p, mana endi ohaklamoqchi bo'lganlar uchun ohaklar qanchadan bo'lyapti hozir kilo? Andijonda ohak 650 so'm. 650 so'm 1 kilosi, ha? Eng zo'ri o'sha qaynab oqarib ketadigandanmi? 1 kilo tosh chiqsa 3 kilo ohak beramiz. Gap yo'q, mana 1 kilo tosh chiqsa 3 kilo ohak berishar ekan. Xo'p, rezultatni ko'rsatadigan bo'lsak, bu yerda mana hozir sement quyishyapti. Andijon sementidan suvni ustida sement quyishyapti. Mana ushlashi vobshe cho'tki ushlayapti ekan. Agar bu qotib qolsa, hozir vobshe vozi quyib ketilyapti aynan holatda. Tez ushlar ekan qisqasi. Effekt, natija zo'r. O'zimizning sementlar ham zo'r chiqyapti ekan. Shuning bilan mana videoyimizni yakunida shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, narx-navoni bilgan bo'lsangiz, mabodo bilolmay qolgan bo'lsangiz, pauza qilib boshqa yerdan ko'rib demak, narxnoma bilib olishingiz mumkin. Yana bir ikkita narsa qolib ketgan bo'lsa, bizda bo'ladi. Chunki e'tiborsizlik qilgan bo'lamiz. Qolgan narsalarni keyingi videolarda xudo xohlasa sizlarga taqdim etib boramiz. Telefon nomer aytganimdek ekranda bor. O'sha nomerga bemalol telefon qilib, uydagilaringizni ham jo'natishingiz mumkin.
aytilgan narxdan yana tushib beriladi agar. Qulay qilib beramiz. Qulay qilib beriladi mana.